Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Respublikamizda koronavirus kasalligi bo'yicha vaziyat jiddiyligicha saqlanib turibdi. Sizlardan kelgan savollar ham aynan shu munosabat bilan bo'lyapti degan fikrdamiz. Shuning uchun ruxsatingiz bilan biz kelib tushgan savollarga javob bersak. Birinchi savol. Hozirgi kunda har xil viruslardan himoya qilish xususiyatiga ega bo'lgan blokator bejiklardan foydalanish odat tusiga aylanyapti. Yaqinda shu blokatorlarning ichida oddiy kukun borligi va bu narsani ishlab chiqaruvchilar aholini aldayotganligi to'g'risida video ko'rsatuvlar, ya'ni o'sha video lavhalar ijtimoiy tarmoqlarda tarqalib ketdi. Bu borada kerakli tashkilotlar surishtiruv ishlarini olib borib, buni sabablarini aniqladimi? Yoki bo'lmasa, bu kabi blokatorlar O'zbekiston hududiga olib kirilgandan keyin ma'lum bir tekshiruvlardan o'tkaziladi. Demak, dastlab biz virus blokatorlarini qayerda ishlab chiqarilganiga to'xtaladigan bo'lsak, dastlab buni yaponiyalik olimlar o'ylab topishgan va uni amaliyotda qo'llash uchun tavsiya qilishgan. Demak, bu blokatorlardan kutilgan asosiy maqsad o'sha odam atrofidagi havoni, ya'ni o'sha nafas olish a'zolari atrofidagi havoni tozalash maqsadida qilingan. Demak, o'sha bejikning ichida kartrijga joylashtirilgan faol modda bor. U xlor dioksidi. Demak, ammo bu modda ba'zan o'sha juda yaqin joylashtirilib, muntazam hidlashga to'g'ri keladigan bo'lsa, bu allergiya chaqirishi va har xil toshmalar paydo qilishi, bosh og'rig'i, ko'ngil aynish kabi holatlarni yuzaga keltirishi mumkin. Ba'zi Rossiya Federatsiyasi, Baltiq bo'yi davlatlari mutaxassislari bu blokatorlarning samarasi past degan fikrdalar. Shu bilan birgalikda biz aniq bilib olishimiz kerak, bu blokatorlar o'sha 1 metr kub havoni tozalash imkoniyatiga ega bo'lgan aytaylik maxsus bejiklar. Agar uni ko'chada taqib yurilsa, yoki masalan yildizak paytida taqib yuriladigan bo'lsa, uni samarasi 0 ga teng bo'ladi. Shuning uchun bitta narsani bilib qo'yilik, agar u rasman dorixonalar orqali yoki masalan boshqa tashkilotlar orqali sotilayotgan bo'lsa, O'zbekistonga rasman olib kirilgan bu kabi mahsulotlar tekshiruvdan o'tkaziladi va ularni O'zbekistonga olib kirishga ruxsat beriladi. Keyingi savol rus tilida. Как происходит вопрос утилизации медицинских отходов? Игл, перчаток, масок, использованных ПЦР-систем. По данным Всемирной организации здравоохранения, около 15% отходов медико-санитарной деятельности представляет опасность для человека и окружающей среды. Они несут в себе инфекционную, химическую или радиоактивную угрозу, способны массово отравлять людей и загрязнять экологию. Поэтому утилизация медицинских отходов, игл, перчаток, масок, использованных ПЦР-систем осуществляется согласно санитарных норм, правил и гигиенических нормативов номер 0317 от 2015 года. Санитарные правила и нормы сбора, хранения, утилизации отходов лечебно-профилактических учреждений Республики Узбекистан. Следующий вопрос тоже на русском языке. В одном пространстве находятся и люди с возможными признаками COVID-19 и другие больные обычной температурой, например, как происходит процесс фильтрации этих больных. Но вспышка инфекции COVID продолжается, и ее уже не раз мы об этом сообщили. И несколько вспышек, вспышных ситуаций, как бы именно вот этот вспышку, пандемию вспышки или такое широкое распространение коронавирусной инфекции сейчас сравнивать с другими острыми респираторными заболеваниями, например, как грипп или острые респираторные болезни, реновирусы, реовирусы,
Ну, возможно, это обязательно возможно будет в случае малого количества регистрации пациентов. Но, естественно, эти вирусы, эти болезни друг друга отличаются. Хотя очень многие клинические признаки схожие. Ну, хочу отметить несколько различий этих респираторных заболеваний и COVID-19. К этим различиям можно отнести темпы передачи инфекции. Средняя продолжительность инкубационного периода от момента заражения до возникновения симптомов и время генерации, как бы между заражением одного человека и заражением другого в группе гриппа, например, намного меньше. По оценкам, время генерации при COVID-19 составляет 5-6 дней, тогда как при гриппе оно могут быть 3 дня. Это означает, что грипп может распространиться намного быстрее, чем COVID-19. Кроме того, ключевым элементом в распространении гриппа является передача инфекции в течение первых 3-5 дней болезни и, возможно, до дебюта симптомов, то есть до появления симптомов болезни. Согласно последним данным, репродуктивное число, то есть количество лиц, которых может заразить один больной при COVID-19, находится в диапазоне от 2 до 2,5, что выше, чем при гриппе. Однако проведение оценок в отношении возбудителей COVID и гриппа в значительной мере зависит от конкретного контекста и времени, поэтому на сегодняшний день этих сравнений не проводится, но вместе с этим должна быть эти сравнения очень корректными. Кейінгі сауал. 2 марта коронавируске тест тапшырдым. Икеласыда хам тест натижалары манфи болды. Лекин өзімді жүде яман хыс кылыпман. Шу билан бір қатарда өзімді коронавирусына хам симптомларыны, яғни клиник белгілеріні күзет япман. Поликлиникаға мұражат қылғанымда сіздің тест нәтижелеріңіз манфи деп мені давалаштан baş tartışı yaptı. Bunday halette ne kılışım gerek? Demek Respublika Komissiyasını anık kursatması ki asasen ve Prezidentimiz imzalagen ahirge o şey koronavirüs pandemiyasını etelik akıbetlerini yumuşatışke yöneltilgen kararları da, fermanları da demek şifahanaga yatış ve davalanış üçün koronavirüske tekşirgenlik neticesi şart emasligi ko'rsatilgan. Demek eğer kasallikni klinik belgileri bor bo'ladigan bo'lsa ve sizde o'sha aytaylik koronavirusning asosiy asoratlaridan bo'lmuş o'pka shamollashi, pnevmoniya alomatlari borligini tasdiqlovchi aytaylik multispiral kompyuter tomografiya xulosalaringiz bo'ladigan bo'lsa yo rentgen xulosalaringiz bo'lsa shu asosda sizni shifoxonaga yotqizish shart. Buning uchun hech qanaqa asosi yo'q. Faqat siz o'sha hududiy poliklinikadan o'shani talab qilishingiz kerak bo'ladi. Keyingi savol. Blogger Muhrim kanalida 22 iyul sanasida 2 fuqaro o'lganligi to'g'risida yozilgan post e'lon qilindi. Unda yozilishicha o'lgan fuqarolardan birtasi Qoraqalpog'istonlik bo'lib, u shifoxonaga 3 iyul kuni yotqizilgan. 2 fuqaro esa Surxondaryolik bo'lib, u fuqaro 12 iyul kuni shifoxonaga yotqizilgan. Keyin aytaylik bu holatda mana ikkala holatda ham o'lim yuzaga kelgan. Lekin bu haqda hech qanaqa axborot berilgani yo'q. Nima uchun Sog'liqni saqlash vazirligi statistik ma'lumotlarni yashiryapti? Demak, 3 iyul kuni Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrida 42 yoshli shaxs COVID tashxisi bilan Qoraqalpog'iston Respublikasi yuqumli kasalliklar shifoxonasiga yotqizilgan. Ve tekshiruvlar natijasida unda COVID-19 kasalligi aniqlangan. 2 tomonlama pnevmoniya, kasallik nafas yetishmovchiligi bilan asoratlanib, yurak tomir poliorgan yetishmovchiliklar, o'tkir respirator distress sindrom, semizlik 2 darajali tashxisi bilan 22 iyul kuni vafot etgan. Ve bu haqda ommaviy axborot vositalarida aytilgan. 2 bemor Surxondaryo viloyati Termiz shahrida yashagan 40 yoshli
erkek 12. yıl günü koronavirüs tasdiqlangan ve viloyat ko'p tarmoqli tibbiyot markazi reanimatsiya bo'limiga yotqizilgan ve 22. iyul emas 23. iyul günü vafot etganligi haqida ommaviy axborot vositalarida xabar berilgan. Bitta narsani sizlarga e'tiboringizga yetkazmoqchimiz. Statistik ma'lumotlarni yashirishdan Sog'liqni saqlash vazirligi hech qanaqa manfaat ko'rmaydi. Hozirgi paytda ayniqsa yuqumli kasalliklar masalan koronavirus pandemiyasi davom etayotganda statistik raqamlarni yashirishdan ne naf? Keyingi savol, yaqinda Telegram kanalida tibbiyot oliy o'quv yurti talabalaridan o'z xohishim bilan karantin zonada ishlashga roziman degan tayyor tilxat rasmi chiqdi. Nima sababdan studentlar xohlamasalar ham ularni tilxatga roziman deb majburlab yozdirib olishyapti. Bunaqa tilxatga meni qizimni ham qo'l qo'ydirishga harakat qilishgan. Lekin qizim homilador bo'lganligi uchun u yerga borishga qo'rqayapti. Bu holatga yuqori turuvchi instansiyalar nima deb izoh berishadi? Birinchidan tibbiyot oliygohlarini bitirayotganlar bugun bo'lmasa ertaga shifokor bo'lishadi. Ular bemorlarga qiyin sharoitda yordam beraman. Lozim bo'lsa boshqalarning salomatligini saqlab qolish uchun o'z jonimni ham xavf ostiga qo'yaman deb tibbiyot qasamini ichadi. Bundan ko'rinib turibdiki, tibbiyot xodimlari kasallik yuqib qolishdan qo'rqib, shunga muhtoj bo'lganlarga yordam qilishdan bosh tortsa, demak, buni o'zi men nazarimda shu kasbni tanlagan odamlarni o'z kasbiga kelgusida sodiq qoladimi degan bir savolni yuzaga keltirish mumkin. Shunday ekan, hozir respublikada 5 mingdan ko'proq shifokorlar, 9 mingdan ko'proq o'rta tibbiyot xodimlari koronavirus kasalligi bo'yicha tadbirlarga jalb qilingan. 4 oydan beri ular ishlashyapti. Demak, odamlar ham, tibbiyot xodimlari ham charchayapti. Qanchalik charchoq bo'ladigan bo'lsa, shunchalik olib borilayotgan muolajalar hushyorlik nuqtai nazardan ham xatoliklar bo'lish ehtimoli yo'q emas. Shunday ekan, bu kabi aytaylik takliflarga rozi bo'lib xizmatini qilgan, borib o'sha xizmatidan xizmatini qilib odamlarga yordamini ayamagan shaxslarga davlatimiz o'rnatilgan tartibda ularga imkoniyat yaratib beryapti, moddiy qo'llab-quvvatlayapti, ma'naviy qo'llab-quvvatlayapti. Shunday ekan, bu kabi muassasalarga borish istagi umuman yo'q bo'ladigan bo'lsa, bu ixtiyor o'zida. Har bitta shaxs bu qarorni o'zi qabul qilishi mumkin. Lekin aynan respublikada shunday vaziyat yuzaga kelib, tibbiyot xodimiga ehtiyoj bo'lgan paytda tibbiyot xodimlari o'zlarini chetga olib qochadigan bo'lsa, bemorlarga yordam ko'rsatishni kim amalga oshiradi? Keyingi savol, 3 kundan buyon volontyorlarni ishga qabul qilish uchun berilgan telefonga telefon qilaman. Birontasi ham olmaydi. Boshqa tanishlarim ham shunaqa deyishyapti. Ishlamasa nima keragi bor xo'ja ko'rsinga telefonni aytaylik hammaga telegramlar orqali yetkazishni. Maqsadinglar yuqoridagilarni shunchaki ish qilinayapti deb aldash uchun qilyapsizlarmi degan savol. Bilmadim bu darajadagi vajohatni nima hojati bor. Lekin bitta jihatki, agar siz volontyor bo'ladigan bo'lsangiz, tibbiy ma'lumotga ega bo'lmasangiz, ko'ngilli sifatida yordam qilmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, u holda siz o'z yashayotgan hududingizdagi mahallani raisiga murojaat qiling yoki tuman hokimiyatiga murojaat qiling. Mahalla va oilani qo'llab-quvvatlash bo'limlariga murojaat qiling. O'shanda sizni xizmatingizga ehtiyoj bo'ladigan bo'lsa, volontyor sifatida sizdan foydalaniladi. Keyingi savol, mart oyida koronavirus O'zbekistonga kirib kelganida ko'pchilik televizor orqali chiqib, kunlar isib ketsa, yoz oyida virus yo'qolib ketadi degandi. Bizlarda esa aksincha kasallik avj olayapti. Koronavirus kasalligi insoniyat uchun
yangi kasallik. Koronavirus kasalligi o'zini ko'p qirralarini namoyon qilyapti. Shuning uchun ham Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti bir to'xtamga kela olmayapti. Tashxisot, davolash, profilaktikasi nuqtai nazardan. Lekin biz tibbiyot xodimlari aniq bilamiz. Havo issiq bo'lsa va quruq bo'lsa virus o'ladi. Aynan koronavirus kasalligi qo'zg'atuvchisi ham bu havoda, bu sharoitda o'ladi. Endi nima uchun kasallik ko'payib ketyapti degan holatga, fikrga izoh. Biz kasallik virusini tashqi muhitda o'lishiga qo'yib bermayapmiz. Biz uni qo'l-qo'l qilib bir-birimizga uzatayapmiz. Karantin va cheklov tadbirlarini esdan chiqarib qo'yib, o'zimizni, oila a'zolarimizni xavf ostiga qo'yyapmiz. Asosan kasallik virusi bino va inshootlarda yuqayapti. Bu yerda kasallik avj olib ketishiga sabab chiqilib, ob-havoni ham virusni ham ko'rsatish kerak emas. Bu yerda sababni o'zimizdan qidirishimiz kerak. Shunda bu to'g'ri bo'ladi. Hali hanuzgacha mana hatto hozir karantin tadbirlari juda jiddiy bo'lgan paytda bir ko'chaga chiqib, ko'chaga chiqqan paytingizda odamlarga bir e'tibor qaratib ko'ring. Hali hanuzgacha odamlar bu menga daxli yo'q, bu meni chetlab o'tadi degan fikrda yashayapti. Demak, aynan karantinni cho'zilishiga ham bizni aytaylik, karantin tadbirlarini birmuncha yumshatilganiga bu karantin tugadi deb qarashimiz sabab bo'ldi desak xato bo'lmaydi. Keyingi savol. Koronavirusni yuqtirib olganlar, lekin klinik belgilari kuzatilmayotganlar necha kungacha virus tashuvchi bo'lib hisoblanadi? Buni qanday aniqlash mumkin? Endi buni dastlab koronavirus bilan ro'baro kelgan xitoylik mutaxassislarning fikricha, kasallikni yashirin davri 2 kundan 12 kungacha. Demak, mana shu oraliqda kasallikni boshqa birovga yuqtirishi mumkin. Lekin eng kasallikni yuqtirish ehtimoli yuqori bo'lgan muhlat bu 7 kun deb hisoblangan. Demak, koronavirus yuqqandan keyin 2 kundan 12 kungacha u klinik belgilarini namoyon qilmasligi mumkin. Shu bilan birgalikda mana shunaqangi yashirin klinik belgilarsiz kechayotgan odamlar atrofdagilarga juda katta xavf tug'diradi va kasallikni tarqalishiga juda aytaylik katta sababchi bo'ladi. Bunaqa paytlarda kasallikni aniqlash uchun aynan shu kasallik bor yo yo'qligini bilish uchun test sinovlarini topshirish talab etiladi. Keyingi savol. Hozir ko'pchilikda xuddi avvalgidek o'tkir respirator infeksiyalar, shamollash, tumov holatlari kuzatilyapti. Lekin bu holatdan koronavirusni yuqtirib olgandek shubha qilinmoqda. Bu kasalliklarning farqini qanday bilsa bo'ladi? Demak, biz yuqorida ta'kidlaganimizdek, koronavirus kasalligi, gripp, paragripp, ko'pchilik respirator kasalliklar, bularning hammasiga xos bo'lgan belgilar bor. Shamollash belgilari, tumov belgilari. Demak, bular nimalar? O'sha tana haroratining ko'tarilishi, umumiy holsizlik, aytaylik, yo'talish, aksirish, mushaklarda og'riq va hokazo. Demak, koronavirus kasalligini asosiy klinik belgilardan bir nechtasi bu tana haroratini ko'tarilishi, umumiy holsizlik, ishtahani yo'qolishi, mushaklarda og'riq paydo bo'lishi, tam va hid sezmaslik. Mutaxassislarning fikricha, koronavirus kasalligida o'sha tam va hid sezmaslik qariyb 70% odamlarda kuzatilishi mumkin. Ayniqsa kasallik klinik belgilarsiz kechayotgan paytda bu foizlar yana ham yuqori bo'lishi mumkin. Shuning uchun biz barcha imkoniyatlarni ishga solib, kasallik aynan bu respirator bronxit infeksiyami yo koronavirus infeksiyasimi bunga aniqlik kiritishimiz mumkin bo'ladi. Bu o'sha polimeraz zanjirli reaksiya uchun test topshirish,
Yoki masa pnemoniyani bironta klinik belgisini aniqlash uchun kompyuter tomografiyaga tushish yo rentgen tekshiruvdan o'tish. Mana shu orqali biz o'sha aytaylik olingan rasmlarda o'pkadagi jarayonga qarab kasallik aynan koronavirus bilan bog'liqmi yo'q shunchaki respirator kasallikmi yoki masa asoratlar nechog'lik jiddiy ekanligini baholashimiz mumkin bo'ladi. Keyingi savol. Bugungi kunda respublika bo'yicha 20 mingdan ortiq bemorda koronavirus infeksiyasi aniqlangan bo'lib, o'lim ko'rsatkichi 0.5% ni tashkil etmoqda. Boshqa kasalliklar bo'yicha masalan, yurak qon tomir kasalliklari, onkologik kasalliklarda esa o'lim ko'rsatkichlari birmuncha baland. Koronavirus kasalligi nimasi bilan xavfli? Biz hurmatli yurtdoshlar bilamiz, respublikada har yili har xil sabablarga ko'ra qariyb 160 mingga yaqin odamlar hayotdan ko'z yumadi. Demak, hozir hayotdan ko'z yumayotgan ba'zi bir holatlarda ham o'sha u yoki bu surunkali kasalliklar, o'sha nafas olish tizimi, yurak qon tomir tizimi bilan bog'liq bo'lgan, miya faoliyati bilan bog'liq bo'lgan, aytaylik, har xil onkologik kasalliklar bilan bog'liq holatlar ham bo'lishi mumkin. Lekin biz buni bilib olishimiz kerak bo'lgan jihati infeksiya birinchi jihatdan u xavfli. Atrofdagilarga xavf tug'dirishi mumkin. Demak, virus tarqalish ehtimoli bir paytni o'zida bitta joyda bir nechta odamga kasallik yuqish ehtimoli borligi nuqtai nazardan buni tezda anglab yetish mumkin bo'ladi. Ikkinchidan test sinamalarini topshirish orqali ham bilish mumkin bo'ladi. Albatta, qachonki kasallik koronavirus kasalligi laboratoriyada usulida tasdiqlanib va uni asoratlari asosida o'lim yuzaga keladigan bo'lsa, u holatda koronavirus kasalligi asoratlari tufayli o'lganligi, hayotdan ko'z yumganligi e'tirof etiladi. Endi bitta narsani bilishimiz mumkin bo'ladi. Qachonki biz koronavirus infeksiyasi profilaktikasini ta'minlab beradigan vaksinaga va uni to'liq davolab yuboradigan doriga ega emas ekanmiz, demak, biz doim o'sha bemorlarga dastlab koronavirus kasalligiga chalingan degan nuqtai nazardan ehtimol bilan qarashimiz kerak bo'ladi. Keyingi savol. Koronavirus bilan kasalligi bilan shifoxonada davolanayotgan bemorlarga ovqat va boshqa kerakli narsalar olib borish mumkinmi? Bemorlarni shifoxonalarda ovqatlanishi qanday tashkil etilgan? Demak, bu kabi muassasalarga tashrif buyurish, oziq-ovqat mahsulotlarini olib borib berish bu noto'g'ri. Negaki bizda shunaqa bir odat borki, biz olib borgan idishimizni yana qaytarib olib ketish taraddudidamiz. Bu bilan biz kasallikni o'sha kasallik o'chog'idan aholini ichiga chiqib ketishiga imkoniyat yaratib berishimiz mumkin bo'ladi. Ha, ularga o'sha gigiyena vositalarini berish mumkin. Bunga hech qanaqa to'sqinlik yo'q. Shu bilan birgalikda e'tirof etish kerak, O'zbekiston sharoitida koronavirus kasalligiga chalingan bemorlar amaldagi me'yoriy hujjatlar asosida ratsional ovqatlanishi tashkil etilgan va biz o'sha shu kasallik bilan shifoxonada davolangan bemorlarni ko'pchiligi bilan suhbat qilganimizda ular juda yaxshi sifatli taom tayyorlanayotganini, hatto ba'zi birlari uyida ham bu kabi taomlarni iste'mol qilmaganliklari haqida gapirishyapti. Keyingi savol. Mobil telefon orqali koronavirus yuqtirish mumkinmi? Albatta, yuqtirish mumkin. Koronavirus kasalligini mobil telefonlar orqali, boshqa predmetlar orqali yuqtirish mumkin. Shuning uchun mobil telefonlarni ayniqsa mana shunaqangi pandemiya davrida bir nechta odam bitta mobil telefondan foydalanish va mobil telefonlarni qo'lma-qo'l qilish va u yerdagi har xil rasmlar, har xil video filmlarni qo'l almashib tomosha qilish kabilarga yo'l qo'ymaslik kerak. Har kuni albatta bu kabi mobil telefonlarni zararsizlantirish
Agar u g'ilofda bo'ladigan bo'lsa, g'ilofni yechib alohida, telefonni alohida antiseptik vositalar bilan tozalash maqsadga muvofiq bo'ladi. Keyingi savol. Правда ли, что китайский коронавирус – это на самом деле биологическое оружие? Официальная версия такова. Источником распространения коронавирусной инфекции считается городской рынок в городе Ухан, Китае, на котором торгуют морепродуктами, а также мясом диких и экзотических животных. Это могут быть волки, лисицы, змеи, летучие мыши и так далее. В природе именно летучие мыши являются основными носителями, переносчиками семейства коронавирусов. Я так не думаю. Коронавирус не является китайским биологическим оружием, потому что именно Китай в свое время очень серьезно пострадал от данной инфекции и от данной пандемии. Кейнги савол. Неге интернет тармохларида тиббиёт ходимлари коронавирус ташхисоти, даволаш ва профилактикаси бўйича бир-бирига умуман қарама-қарши фикрларни ёзишяпти. Соғлиқни сақлаш вазирлигида бу ходимларни ҳаммасини бир жойга йиғиб, уларга битта кўрсатма бериб, битта тўхтамга келса бўлмайдими? Ularga quloq solgan odamni boshi qotib qoladi va nima qilishini bilmaydi. Haqiqatan ham falsafada bir ibora bor. Pluralizm degan. Bu fikrlar va qarashlar xilma-xilligi tushunchasi. Albatta biz bu sohada faoliyat yuritayotgan tibbiyot sohasida faoliyat yuritayotgan mutaxassislarni ham fikrlarini xilma-xil bo'lishini biz tabiiy hol deb hisoblaymiz. O'z yo'lida mana shu bahslar, mana shu munozaralar natijasida haqiqat qaror topadi. Men masalan sog'lom raqobat tarafdoriman. Uni qo'llab-quvvatlayman. Biroq o'zini yaxshi qilib ko'rsatish uchun boshqani yomon qilib ko'rsatishga urinayotganlar ham yo'q emas. Kuzatib boryapman. Kimdir nimandir tavsiya qilib chiqadigan bo'lsa, darhol bir ikkinchi shifokor chiqib u butunlay noto'g'ri boshqacha yo'l tutish kerak degan fikrlarni olg'a surayapti. Natijada haqiqatan uni eshitib turgan, tinglab turgan odamlarga noqulayliklar yuzaga kelyapti. Shunday ekan, men tibbiyot xodimlaridan bitta iltimos qilardim. Mabodo bilib-bilmasdan qaysidir tibbiyot xodimi nimandir noto'g'ri tavsiya qilgan bo'lsa, zudlik bilan uni qoralashga urinmasdan aynan mana shu vaziyatdan kishi bilmas degan bitta so'zimiz bor o'zimizni tibbiyot xodimini ham unga ishonib noto'g'ri ish qilayotgan fuqaroni ham vaziyatdan sezdirmasdan olib chiqib ketishga harakat qilish kerak. Nazarimda biz bir-birimizni to'ldirishimiz, kerak bo'lsa qo'shimcha tavsiyalar berishimiz, qolaversa o'sha fuqarolarni ishon, ayniqsa ishonuvchan fuqarolarni chalg'itmaslik uchun bunaqangi holatlarga barham berishimiz kerak. Hammamiz bitta ishni qilyapmiz. Issiq jon, qayerdadir kimdir xato qilgan bo'lishi mumkin. Lekin bundan aytaylik, pashadan fil yasamasdan menimcha to'g'ri yo'l ko'rsatib, vaziyatdan olib chiqib ketilsa, bu ko'proq samara beradi. Bizga kelgan asosiy savollar shu edi. E'tiboringlar uchun rahmat. O'ylaymanki, bizni javoblarimiz sizni qoniqtirdi. Kelgusida bu kabi savollar paydo bo'lishi bu aniq. Albatta biz yana kelib shu savollarga javob berishga barcha imkoniyatlarni ishga solamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.